Bugun sizlar uchun ajoyib ko'rinish va dizaynga ega bo'lgan aloe vera yostig'imizni обзор qilib beramiz. Buni ko'rishlaring mumkin. Упаковка lari коробка li, ajoyib ko'rinishga ega bo'ladi. Buni hozir men ichlarini ochib ko'rsataman. Yostig'imizni ko'rishlaring mumkin. Mana shunaqa упаковка da bo'ladi. Ichida ikki juft bo'ladi. Ingichka holatda bo'ladi. Упаковка sidan ochgandan keyin bu sekin o'ziga keladi. Упаковка mizni ochib olamiz. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Har xil yostiqlar ko'payib ketgan. Ochgandan keyin ishmaydi yoki shunaqa tapaqlicha bo'lib qoladi. Buni bemalol kir mashinaga solib yuvishlaring ham mumkin. Allergiya qo'zg'atmaydi. Sifatiga o'zlaring baho berishlaring mumkin. Yostig'imiz shu ko'rinishda bo'ladi. Bu yostig'imizdan упаковка sida 2 dona bo'ladi. Sifatlari, качество lari, ichidagi сырьё lari, sifatli сырьё lardan foydalanilgan. Bemalol заказ qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Farg'ona, Marg'ilon bo'ylab доставка miz bepul.